Adashayman hozir. Voy Allah. To'xta, to'xta. Michael Jackson taniysanmi? Taniymisan? Ukam o'zingni авторский nimadir yo'q. Aka mana shuni taniysizmi? Oxo desangiz taniydi. Nimasan? Oho. Oxo desangiz taniydi hamma. Oho. Ismim bilan tanimaydi mani. Oho, nima Instagraming nima? Oho deydimi? Jalab 15 minut oldin Jahon eding-ku, oho bo'lib ketding hatto. Yibam bilan нормальный. Xoho? Hech kim- Oho, O'zbekiston qanaqadir ayollar narsalarini sotadigan magazin bor ekan, shumi? Mana. Jalab palyodni Gucci ular ham sotishadi. Pubger ekan u, bu pubger ekan. Pubgermisan? Mana shu lekin PUBG umrimni sikib yubordi bor. Oho.me nikka oxirida ma'lum o'zi. Ha, mana shu bola ekan bu. Voy jalab, pubger ekan. Bu hayb Hop tipa o'tirib jalab keyin qara tipa, Adotni tanimayman dedi. Kim uni taniydi yibbanmisan? To'xtab tur, to'xtab tur. Da, da, Namangandan ekan deb pizdes xuyet qilyapti. Hozir qara, qara o'tiribdi-da, agar stream qilgan bo'lsa, PUBG bo'lsa, yibban jim o'tiribdi. Hech narsadan aytmasdan, Ha, to'xtab keyin tur, biza to'xtab tur, dahoya bitta video ko'rsatay. Mana kim? Videoni ko'rsang yaxshilab bilasan. Понял, понял. Qara brat, keyin ideyasi boradi o'ziga. Типа biza dahoya gapiramiz, gapiramiz, bu такой типа, kelinglar gaplashamiz, и такой chirib chiqadi jalab. Долбоёб, сука. Boing, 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 ta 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 ta. Pubgerlar bilan adashtirmasin. Bu pubger jalab hayb. Pubgermi, реально? Ha. Qanaqa pubgerman, pubger emasman. O jalab Nedik bilan aloqa qilar ekan bo'ldi. Men sani kimligingni ya. Pubger emasman deydimi? Pubger emasman deydimi? YouTube'ga PUBG Mobile streamer deb yozib qo'ygan. Qani hozir to'xtangchi, YouTube'ga kiraylik. Nima deb yozsa chiqadi? O'sha Ohomi. Mana yiban PUBG Mobile streamer deb yozib qo'ygan sani dalbayo. Ishtir, ishtir, jimtir, jimtir, qara, qara. Oho stream, qiziqarli o'yinlar, qiziqarli o'yinlarda meni kanalimda kuzatishingiz mumkin. Obuna bo'ling, live, PUBG streamer, YouTube to'liq stream, clutch, rank push, fun moments. Biz ham fan momentga tushsak bo'ladimi? Iltimos aka, hayp bering bizga, auditoriya kerak edi. Iltimos aka. Bo'l, Nedik bilan tanish ekan bu bola. Это он, это он? Da, da, da. Ko'rsat, brat, ko'rsat. Ko'rsat, chat qaranglar. Niyari, niyari. Niyari. Iltimos bolalar kiring. Niyari, блядь. O. Okey, qanaqadir promoter ekan, xuyet qil, kimdir bilan kimdir urushtiryapti. Poxoy mahallani ukalarini yig'ib urishtiryapti, хуй с ним. O, hozir videoni ko'rdim. Mabodo gey emasmisan? Yibam, mazingni qochirib qo'yaman, ko'p gapiryapsan sen. Zalga chiqarkan, jalab, zalga chiqarkan. Ha, зал, зальный пацан, что ли? O'rtog'izga Зальный. beringda. Поэтому камуфляж, сетка, метка, такой, Gucci, Gucci, серьезный bola ekan, ha, братан. Uzr, uzr, братан, uzr, jalab. Bilmas edim, bilmas edim, jigar, uzr, iltimos, faqat urmang aka, jalab, iltimos, bilmas edim. Papga yomon hurmat qilaman aka, ishoning, pizdes, mana papga niyatim bor edi bo'lib ketishga, aqlim yetmadi aka, faqat siz aqlingiz yetadi shu narsaga yetib borish uchun. Uzr aka, endi maylimi? Короче, Oxo desa tanirkan butun Namangan, Adotni ham taniydi, brachkan bo'ladi dedi. 4500 ta подписчик lekin bor. YouTube'da. Bo'pti, Nedik bilan video olgan ekan, o'zi hammasi tushunarli. Shar o'yna olayotganmi, so'rab ko'ring. Sharri mana bunaqa o'yna olasanmi? Qana, ushlab turibdi, suradi-yu. Ani bor, jalab apparatlar, uradigan apparatlar. O'tasan-ku, "Ey aka, aka, bu yoqqa keling, bir uring aka, kuchingizni sinab ko'ring aka" deb turadigan bolalar jalab, u ham Gucci'da такой turadi. Ashula aytgan ekan, bir juft eshitaylik, aka, пожалуйста, aka uka bo'lib qolamiz. Bitta aka, пожалуйста. Ashula aytgan ekansiz, bir juft aka, bir juft. Maqsad nima hozir buni gapirish? Keling, bundoq Sen ko'rishib maqsadlaringni gaplashaylik, siz bilan adashtirib shundoq qo'yding, sayraman jalab. shunda. Ko'rishib gaplashaylik bundoq. O'na, qaytdi, qaytdi. Oho, qaytdi. Oho, kambe. Toshkentlik emas endi oho. Bo'pti aka, hozir cho'tda manimcha butun O'zbekistonga bozor bo'lib ketadi. Sizni o'ylayapman shu yerda ham o'zim o'ylamayapman ko'tman agar. Omad. Mana 5 5 5 aka 5. Ey aka. Qo'lini cho'zyapti, oling aka. По понятиям kuyashingiz aka, qo'lini oling aka. Bo'ldi. Oling qo'lingni. Bo'ldi, tushunarli, всё. Грязь bola ekansan. O'tqizdimi? O'tkazib yubordimi? Ha, u bosib oldi. Bu chollatdi odam. Ахуеть. Chidolmadi bola oxiri. Yo, o'zi bu yo'q qilyapti. Ular agar hech narsa deganim yo'qman. Oho, qaytdi lekin oxirida qara bitta odamni qaytarding sen. Ha, nima o'chirdingiz? Ya bo'ldi, men chat ro'tkadan o'chirdim. Va bitta odamni qaytarding o'zini viloyatga. Jalab qo'yet qil, man hech narsa deganim yo'q ortiqcha-da, jalab. Блядь, hech narsa deganim yo'q-da, o'zidan o'zi kirib turib, yo'bitsa qilyapti-da, jalab. Ахуеть. Mana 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 shu. Qaytarding bitta odamni o'zini shevasiga. Yo, man реально aytaman, ko'tman agar Jahon o'zingizdan bilasiz, jalab. Hozir ham mana shundan xohlagan gapimni gapirib yuraman, типа man hech qachon harakat qilmaganman Toshkent shevasini o'xshatay, iltimos kimgadir yaxshi ko'rinay, votdi deyay deb hayotimda shu narsani xohlamaganman, lekin 6 yilni ichida oldindagi odamlar bilan shu narsa shakllanib qolganda, bola jalab shunaqa chiranyapti, toshda hech kim спалить qilib qolmasin, toshda mani shunaqa deb, блядь, нахуй kerak shu narsa, manga aytinglar, Birinchi нахуй. ko'rgandan bilindi-yu, birinchi ko'rganda shunday. Охуеть, просто охуеть. Ertaga jalab hayp qilib oktagon ligaga.